amerika temir yo'llarini kim qurgan Oregon shtatidamiz portland kimning shahri bizonlarning qaytishi endi ular noyob jonivorlar emas tafsilotlar dasturimiz davomida siz amerika ovozi televiziyasini tomosha qilyapsiz atlantika bo'yidagi shtatlarni tinch okeani bo'yidagi shtatlar bilan bog'lagan temir yo'llar bugun ham ishlatiladi ular 150 yil oldin barpo etilgan ularni xitoyliklar qurgan bu haqda ko'plab amerikaliklar bilmaydi bu insonlar olis yurtdan amerikaga imkoniyat va ish izlab kelgan o'sha zamonning migrant ishchilari ularning avlodlarini bugun qo'shma shtatlarda har yerda uchratasiz kaliforniya shtati san diego shahridamiz suratlar tarixiy ashyolar rasullo uchun oilaviy o'tmish ajdodlarim nafaqat amerika temir yo'llarini qurgan balki bu buyuk mamlakatni barpo etgan ularning mehnati xalqni bir biriga yaqinlashtirgan hududlarni ulagan o'n to'qqizinchi asrdagi ulkan o'zgarishlar ortida mening bobolarim va momolarim zahmat yotibdi louning katta bobosi uning akasi va boshqa muhojirlar asosan xitoyning guandong viloyatidan bo'lgan dunyoning bu tarafiga ish izlab kelishgan atlantika bo'yidagi shtatlarni tinch okeani bo'yidagi shtatlarga bog'lashgan rassulloning ajdodlari ming sakkiz yuz oltmish yettinchi yildagi qo'zg'olonda qatnashgan xitoylar <sum> <hutaylar> o'sha paytgacha boshini ko'tarmay ishlagan ezilib mehnat qilgan adolatsizliklarga chidagan lekin 150 yil oldingi bir haftalik ish tashlashda 2000 ishchi ishtirok etgan tarixiy voqea bo'lgan migrant mehnatkashlar ko'proq maosh kamroq ish vaqti va yaxshiroq sharoit talab qilgan ularning talablari qondirilmagan tarixchi syu fon chang bu borada izlangan oradan bir oycha o'tib ularning oyligini 35 dollardan 40 dollarga ko'tarishgan xuddi hozir xitoyda kuzatilayotgandek xo'ja ko'rsinga qilingan o'zgarish bo'lgan ishchilar ilojsizlikdan bunga ko'ngan ish tashlaganlar mayli deb shunga ham ko'ngan rassulloning katta bobosi temir yo'l bitgach vatanga qaytmagan tamaki sanoatida mehnat qilgan tom yinga uylangan bu qiz aslida qul sifatida olib kelingan temir yo'lchi va malakning avlodlari vaqti kelib kaliforniya universitetidek nufuzli dargohni bitirgan 5 farzanddan tarqalgan avlodlar bugun 100 nafardan oshadi hanglar sulolasi urushlarda xizmat qilganlar bor kumush medallar olganlar bor vatan qahramonlari amerikaning odam juda kuchli zot jasoratli insonlar avlodiman temir yo'lchilar kelajakka ishongan mashaqqatlarga chidab bergan biz uchun yosh ishchilar bo'lishgan qanchalik qiynalmasin umidni boy bermagan ishni bitirgan qaytib ketmagan chidam va toqat ularni odam sifatida ko'rishmagan o'sha og'ir damlar va xitoylik muhojirlar taqdiri taniqli rassom mian situ ijodi asosidir okean osha kelib yangi diyorda yangi hayot uchun kurashgan minglab xitoylar bugungi nasl uchun qahramon namuna zahmatkash deb ularni bekorga aytishmaydi الیزابت لی شاهروخ هم وشینگتن آمریکا آواز خالص، پیشگار و شانچلی اخبارات منبعی